Kech paytga nima ovqat qilay deydi-yu. Monti qilib qo'y, monti yegim keldi desang, ha, endi montiga ham hozir zuvala chuyib, anaqa qilib, xamir qilib 2 soat, 3 soat vaqtim ketadi. Ha, lag'mon qilib qo'y, lag'mon yegim keldi. Endi lag'mon ham monti bilan bir xil bo'lgandan keyin unga ham shuncha vaqt ketadi. Ha, bo'lmasam bittanta suyoqqa solib qo'y, sho'rvami, xo'rdami, mastavami ichamiz maza qilib. Qachon pishadi u? Hozir endi kech qoldimda u sho'rvalarga, suyoqatlarga-chi. A, bilganingni qil, bilganingni qil. O'zim hayolim kelmayapti-da. A, siz aytsangiz yaxshi bo'ldi. Ha, men aytganim qilmayapsan, o'zi nimani kutyapsiz? Ha, mana shu lag'mon qil, lag'mon qil. Qo'ying, endi shuncha ishni orasida endi vaqtim bormi? Lag'mon qilgan. Yo, ko'chadan bitta ovqat olib kelasizmi? Deganda bo'g'ilaverasan. Deganda. Ha, xo'p, nima bor? Sushimi, pitssami? Ha? Gamburgermi? Deydi-yu. Voy, hurmatli ayollar, boringlarga shukur.